Dahshat uzatma. Narigi tomonda bo'sh Di Mariya, pas. Di Mariya 1-1, zarba, 2-0. Angel Argentina. Zarba yo'llanadi va darvozabon qaytara olmaydi. Kilian Mbappe topdi. Yana bitta hujum. Mbappe zarba. Gol! Kilian Mbappe! Uy, dahshat! Yetti. Yettinchi gol. Uzrlar boyagi gaplar uchun ha. Messidan o'tib ketyapti. Bitta Kombinatsiya tashkil etyapti. Chiroyli hujum. So'nggi pasmi? Lautaro. Yana bitta imkoniyat. To'p qaytarildi. Golmi? Gol, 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 gol. Gol! Gol, gol kirdi-yu, ichkaridan oldi. Zarba! O'chir! Odammassan, Kilian! Odammas bu Fransiya.